bismillahi rohmanir rohim qur'oni karim qissalaridan ibratlar darsidan bugun sanamiz 19 dekabr 2019 yil bugun kitobimizni ikkinchi qismidan boshlaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni siratlaridagi qur'on qissalaridan ibratlar bu yerda qissalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy boshlanishligi haqida boshlangan ya'ni iqro surasi tushganligi buni biz iqro surasini tafsirida batafsil aytdik shuning uchun ham buni o'qib o'tilmoqchim emasmiz undan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga risolat boshlanganligi haqida gapirilgan buni biz muddasir surasini tafsirida batafsil gapirdik shuning uchun buni ham o'qimoqchi emasmiz undan keyin rasululloh salllohu alayhi vasallamga muzamil surasi tushganligi haqida gapirilibdi buni ham biz tashlab ketamiz buni ham chunki muzammil surasini tafsirida gapirdik keyingi mavzuimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam sirri da'vatni boshlaganliklari haqida da'vat birinchi sirri bo'lib boshlangan ya'ni maxfi da'vat bu narsa juda ham kerak hozir odamlar bu narsani qo'rqoqlik deb o'ylaydi holbuki risolatlari tamomiy bo'lishiga kafolat bo'lgan zot rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch yil bir rivoyatlarda to'rt yil deyilgan sirli da'vat qilganlar ya'ni mana men deb chiqib odamlarni oldiga iymonlarini e'lon qilib unaqa da'vat qilmaganlar yoki bu tavakkulsizlik emasekan mana ollohdan boshqadan qo'rqish sanalmas kan yoki yok haligi aytgandek bizdakilar ha haq bo'lsang nimaga yashirinasan nimaga berkinasan deydigan narsa emas ekan bu shuning uchun ham takror takror biz aytyapmiz unaqa qilib odam o'zini hozir juvarmay qilishligi hech qanaqangi bu mardonalik sanalinmaydi va rasululloh alllohu alayhi vassallam ham uch yil bir rivoyatlarda to'rt yil deyilgan makkani avvalida da'vatni sirli qilganlar va o'shanda sirli da'vatda qanday bo'ladi sirli da'vat desa o'zlari ishongan odamlarni da'vat qilganlar bu ham juda kerak hozir masalan ko'p yoshlar qamalib ketyapti nimadan qamalib ketyapti desangiz bir choyxonada o'tirib olib ilingan odam borib e senga ham yaxshilikni ilinyapman kelgin deb davat qilaveradi yaxshilikka ilinishga bir arziydigan odam bo'lsa bo'ladida u bir xoin bo'lib chiqadi qarasa sotqin bo'lib shuning uchun ham sirli da'vat bosqichi shunaqa bo'ladiki ozgina bir inson oyoqqa turib olganga qadar o'zi ishongan aniq bir tanigan bilgan odamlarigagina ilinadi ravo ko'rib bu o'zi bilgan narsalarini rasululloh salllohu alayhi vasallam ham mana shunday qilib sirli da'vatni boshlaganlar mana shu jumladan birinchi islomga ki kirgan kishilar deb keltirilyapti to'qqiz yuz oltmish uchinchi mavzuda xotinlari hadisha bibn tuvalid va amakilarini o'g'illari ali ibn abi tolib bular rasulullohni uyida yashagan bo'lganda ali roziyallohu anhu shuning uchun ana ali iymon keltirganlar va islomga ki kirganlarida umrlari o'n yosh bo'lgan endi bu qiziq o'n yosh bola o'zi shundoq ham kofir sanalmaydiku to'g'rimi lekin bu islomga kirdi degan maqsad shu dinga bo'ysunib amal qilishni boshladi ya'ni u garchi undan avval u kishini kofir demasangiz ham chunki balog'atg yetmagan bo'lgan bo'lsalar lekin amal qilishlikni boshladi e'tirof etdi degani va zayd ibn sobit debdilar zaydda ya'ni zayd ibn sobit emas zayd ibn horisa desalar to'g'riroq bo'ladi alloh aham ya'ni rasulullohni haligi eski zamondagi johiliyat zamonidagi asrandi o'g'illari zayd o'sha kishi islomga kirganlar u kishi chunki aslida asir bo'lib qul bo'lganlar keyin hadischa onamiz uni sotib olganlarda rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sovg'a qilganlar rasululloh o'g'il qilib olgan bo'lganlar o'sha johiliyat odatiga ko'ra ki keyin bu narsa qaytarildi albatta ana shular iymon keltirdi mana endi ana shu uchun mana aytamizu bu dinni qarang qanaqangi zaif bo'lib boshlangan yani. bironta odam ergashgani yo'q hozir deb gapirilyaptiku o'zi haq ana shunaqa boshlanadi bironta odam ergashmay boshlanadi qarabsizki butun dunyoga tarqaydi xotin bir bolacha bitta qul iymon keltirgan odamlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vasallam shundan boshlandi mana shu da'vat va keyinchalik mana zayd ibn muhammad deb nomlandi o'sha şey zaydni to islom keldida keyinchalik buni o'g'il qilib olishlikni botil qildi endi i o'z o'rnida gapirganmiz xuddi shuningdek mana kattalardan abu bakr iymon keltirdilar yani bu rasululloh slllohu alayhi vasallamga va o'sha qavmiga judayam bir ishonchli suyukli odam edilar abu bakr roziyallohu anhu va ana bu abu bakr roziyallohu an endi u kishi ham o'zlari ishongan kishilarini islomga da'vat qila boshladilar ko'ryapsizmi qanaqa tarqaladi ishonganni ishongani bor masalan men sizga ishonaman lekin siz tanigan bittaga ishonmayman shunda siz nima qilasiz siz o'z o'sha tanigan ishongan odamingizni da'vat qilasiz u ham xuddi shunday uni ham bitta ishongani bor aniq ishongani u ham bir <laughs> shuni da'vat qiladi mana shunday bo'lib tarqalgan da'vat mana abubakr roziyallohu anhu o'zlari ishongan shaxslarni da'vat qila boshladilar <laughs> jumladan mana usmon roziyallohu anhuni da'vat qilganlar <laughs> usmon u kishi ham islomga kirganlar <laughs> zubayr ibn avomn davat qilgan abubakr roziyallohu an u kishi ham islomga kirgan abdurahmon ibn auni davat qilgan sad saidibn abaqos va ularni da'vat qilganman va tolhat ibn abdullah ana bular o'sha islomga birinchi kelgan kishilardan jumladan mana bio ib ab u kishi ham qul bo'lgan va abu bayda omir ibn jaroh arqom ibn abul arqom usmon ibn mazun ubaydat ibnl xoris ibnn muttolib ibn abumanof said ibn zayd al adaviy hobbab ibnl arot abdulloh abdullohni masud hammasi bular ana shu tomirlavergan o'rgimchak turidek ya'ni bir birini ishongan ishonganini da'vat qilib tarqalavergan yani, endi qarangki islomda poydevor vazifasini o'tagan sahobalar katta katta sahobalar hammasi siriy da'vat vaqtida iymon keltirgan yani. islomni poydevorlari bular shuning yani, uchun ham ana shunaqangi vaqtda sara sara odamlarni yig'ish kerak atrofga u mana men deb bir millionta odamni oldinizga to'dalab olgansiz uni to'qqiz yuz to'qson to'qqiz mingtasi u haligi qaang qasang'ilar yoki kerak bo'lsa ayg'oqchilar bo'lib chiqadi unaqangi qilib bir millionta odam to'dalab olgandan naf yo'q siz poydevorni mustahkam quring ya'ni eng yaqin o'ziz ishongan odamlardan to'rtta beshtasidan poydevor quriling o'z o'zidan tarqaydi keyin yani. shu uchun ham qarang qiyomatdan avval mahdiga bayat berilnganda yer yuzida musulmon yo'q bo'ladimi nima yer yuzida to'la musulmon bo'ladi lekin uch yuz o'n nechta odam badr ahlini azhoblarini miqdorichalik odam unga bayat beradi bu nimadan darak eng yaqin yaqin ishongan ishongan odamlarinigina oldida t bo'ladi to'dalagan bo'ladi degandan darak eng ishongan ishongan odamlarigina oldida to'dalangan bo'ladi keyin qarabsizki butun dunyoga tarqaydi bu da'vati demak rasululloh lani atroflarida sahobalar tudlangani ham xuddi shu kayfiyatda bo'lgan demoqchiman va mana shular islomga eng birinchi kirgan zotlar hisoblanadilar ular quyoshni har xil qabilalaridan bo'lgan buni mana ibn hishom siyratda qirqtadan ko'p kishi bo'lgan degan ekanlar ya'ni o'sha sirli da'vatda qirqtadan ko'p odam iymon keltirgan ko'ryapsizmi maxfiy da'vat qilib turib ham qirqtadan ko'p odam islomga kirgan yuqoridagi zanjir uslubda Bunus, u bunisini bunisi bunisini bog'lab ketaveradi va ayollardan mana hadicha onamizdan boshqa alayhi rasull qizlari hammalari islomga kirgan va asmob bint abu bakr siddiq abu bakrni qizlari osha onamizni opasi u kishi islomga kirgan xuddi shuningdek yuqorida islomga kirgan sahobalarni xotinlari ham islomga kirgan masalan asmob bin salama bu ayyoshi robiyani xotini bo'ladi asmob uma bu jafr ibn abu tolibni xotini bo'ladi fotima bintu mujallal bu xotib al xorisn xotini bo'ladi zama bintu abi avuf bu muttolib ibn azharni xotini bo'ladi amina bintu xolaf said ibn o Sa shuni xotini so'ngra islomga odamlar keyin jamoat jamoat bo'lib kira boshlagan erkak ki, va ayollar hattoki makkada islom zikri tarqagan va odamlar islomni gapirib yuradigan bo'lib ketgan ana shundan keyin endi keyingi bosqichga o'tilingan uch yil to'rt yildan keyin ya'ni da'vatni oshkor qilish bosqichiga chunki tarqab bo'ldi endi beria narsani o'zi yo'q shuning uchun ham masalan hozir agar bir maxfiy uslubda da'vat qilayotgan bo'lsangiz ba'zilar ko'pincha tushunmaydida shu narsani kelib turib gapiradi e baribir bir kun deydi fosh bo'lasizlarku nima qilasizlar deydi bu yerga yashirinib gapirib deydi deydirasululoh salllohu alayhi vasallam ham hamuch yil to'rt yil yashirinib gapirganlar a keyin fosh bo'lganlar to'g'ri lekin fosh bo'lguncha o'zinizni uz atrofingizda o'sha yuqorida aytilgandek poydevorlarni tiklab olishingiz kerakda endi fosh bo'lgandan keyin to'g'ri u pisinib yotilavermaydi bular ish bo'ldi keyin ochilish kerak bo'ladi fosh bo'ldimi kimligingiz qayerdaligingiz nima qilayotganlingiz fosh bo'ldimi endi ochilish kerak bo'ladi endi berkinib yotilavermaydi chunki berkinib yotilaversangiz bu natija kam bo'ladi ana shu uchun modomiki berkinib da'vat qilishga imkon bormi iloji boricha qilib qolinadi berkinib baribir bir kun oshkor bo'ladi uni hech kim inkor qilmaydi mana oshkor bo'lgan sahobalarni ham iymoni islomi lekin o'shangacha nima qilamiz atrofda o'sha poydevorlarni tiklab olamiz iymonlik aqidalik tolib ilmlarni o'shanaqangi insonlarni atrofda shakllantirib olishga ulgurish kerak bo'ladi bu vaqtinchalik holat hech kim o'lgunicha u berkinib o'taman demaydi albatta ya'ni hopmana shunaqa qilib mana rasululoh ai ham atroflaria keyin mana to'p to'p bo'lib odamlar islomga kira boshladilar va islom zikri makkada tarqalib ketdi odamlar gapirib yurardi deyapti mana mulohaza qilaylik yuqorida zikr qilgan zotlarimizni islomi sirri edi ya'ni hech kim aytmasdi men musulmonman deb sirri degani shu Tushundingizmi? hozir ham aytyapmizu mana endi qarang islomni hatto islom bir berkitish joiz ekan endi bitta bir bugun domlani eshitayotganligizni berkitish u nimaga joiz bo'lmaydi nimasi uni qo'rqoqlik bo'lar ekan ya'ni u domla asli islom emasku to'g'rimi ya'ni islomni bir juzini gapirayotgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar uni berkitish xuddiki men hozir buni berkitsam islomni berkitganday bo'lib qolmaymanmi deb u o'ylanadigan narsa emas shuning uchun sizni odamlar nima bo'lganda ham hozir musulmonmisan kofirmisan deb so'ramaydi alhamdulillah musulmon desangiz hech kim sizga hech narsa demaydi alhamdulillah musulmonman dengda kimni eshitasiz kimni kitobini o'qiyapsiz aytmang hech kimga nima qilasiz uni gapirib bunda islomni berkitgan bo'lmaysiz siz hattoki islomni berkitsa ham aslida bu, bu yomon emas ekan mana aytmoqchimanki hozir bundan da yengilku vaziyat nima kerak odam o'zini qaysi domlani eshitayotganini işte aytib u boshiga balo olib kelishi yoki kimni kitobini o'qiyotganligini aytib boshiga balo olib kelishligi kerak emas sahobalar islomni berkitgan yani, u umumiy o'zi u din ya'ni va rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular bilan sirli uslubda jamlanardilar va islom aqidasini ularga arqom ibn abul arqomni uyida maxfiy ta'lim berardilar ma qaysi g'orga birkinib yotibsan gapirib olib uyga kirib olib dediyu sunnati vaqtida shuni bilib olaylik vaqtida bitta uyga kirib olib to'rtta beshta odamni yig'ib maxfiy gapirish ham rasululloh sunnatlari bu qo'rqoqlik emas bu mana rasululloh ham arqom uyiga kirib olib to'rtta beshta işte, sahobalarni yig'ib ularga islom aqidalarini tushuntirardilar chunki da'vat o'sha vaqtlarda yakka uslubda va sirri uslubdagi da'vat edi va vahiy ham ketma ket bo'lib qizib ketgandi ya'ni qizib ketgandi degani qizg'in tushardi har kun deyarli vahiy tushardi mana hozir biz tafsirni o'tayotgan suralar tinimsiz makka davrida o'tgan suralar hammasi o'sha vaqtlarda tushgan muddasir muzzammil marij Ma surasi qolam surasi mana o'zi o'ttizinchi poradagi yoki yigirma to'qqizinchi poradagi suralarni aksari ana o'sha zamonda tushgan hammasi yuqorida aytganimizdek o'sha fundamentlarni mustahkamlash uchun ya'ni poydevorlarni rasululloh atrofida sahobalarni poydevorini aqidasini mustahkamlash uchun o'zi dunyo nima nimaga kelganmiz oxirat nima hammasi ana shu narsalarga urg'u berib suralar tushardi ularga yoki tasallilar yupatib ularni sabrga undalngan tanishyapiz bu suralar bilan ana shundan keyin vahiy qizg'in bo'lib tushardi deyapti mana muddasiy surasini avvallari tushgandan keyin vahiy qizib ketdi keyin ya'ni tez tez tusha boshladi endi mana shu sirli da'vatdan olinadigan foydalar da'vat ulg'ayishi uchun sirli bo'lishligi lozim ekan deyapti mana birinchi foyda hech kimni gapiga parvo qilmang qo'rqayapsan deydimi mard bo'lsang qani chiq deydimi ishingiz bo'lmasin oradan 5 yil 10 yil vaqt o'tadi keyin natija ko'riladi siz odamlar uchun qilganingiz yo'qku ularni oldida o'zingizni ko'rsatib qo'ysangiz mana men nima demoqchisan deb tushunarlimi olloh uchun qilyapsizmi nima desa deyaversin qo'rqyapsan deydimi g'orga berkinib yotibsan deydimi aytaversin ishni işte qiling vaqtida kelganda u natijasi ko'rinadi mana ulg'ayotgan da'vat uni da'vat sohibi bu bosiq bir tinch muhitga muhtoj ya'ni haligi o'zi uh, hamma yoqda dushman bo'lsa atrofda qachon sizni haligi ushlab ketaman deb kutib o'tirgan bo'lsa unaqa holda siz da'vat qila olmaysiz erkin bo'lib tinch muhit kerak erkin davat qila olishligingiz uchun bu dushmanlar jamlangan muhitdan uzoq bo'lishiniz kerak da'vatni to'sayotgan bo'lsa ular yoki da'vat sohibiga ozor berayotgan bo'lsa xuddi shuningdek bir da'vat da'vat bo'lish uchun keng vaqtga muhtoj ya'ni da'vatchi o'sha vaqt asnosida sog'lom unsurlarni tanlay oladi da. shu da'vatni da ko'tarishlik uchun yaroqli odamlarni da'vatga yordamchilarni da aniqlay oladi o'sha da'vatga poydevor bo'ladigan da o'sha da'vatni boshlig'i bo'ladigan da odamlarni aniqlay olasiz nima demoqchi siz sirli da'vat vaqtida odamlarni tanlashga vaqtingiz bo'ladi ya'ni uzoq kuzata olasiz bitta odamni bir yil qo'yib qo'yib masalan ikki yil qo'yib qo'yib uzoq kuzata olasiz ana shunda sizni ishonchingizdan chiqadi shu odamni keyin bu da'vatga poydevor bo'lishga ertaga shu da'vatni davom ettirishga yaroqli deb ishonch hosil qilasiz ana shundan keyin bu odamga topshira olasiz ishonib da'vatni aytyaptiki mana rasululloh alhiham shuning uchun ham uch yil to'rt yillab makkani avvalida uzoq vaqt talab qilgan bu narsa nima uchun uch yil to'rt yil mana bir odamni sinash uchun chunki uzoq vaqt kerakda shuning uchun ham da'vatchi uzoq vaqtga muhtoj da'vatiga poydevor bo'layotgan odamlarni tanlay olishligi uchun mana bu narsani o'sha yakka da'vat uslubi va maxfiy da'vat uslubigina ro'yobga chiqaradi yakka da'vat degani ya'ni o'zi ishongan odamlarni yakka yakka da'vat qilish endi alhamdulillah bugun shunaqangi imkoniyat borki ham yakka ham jamoaviy da'vat qilishga imkoniyat bor e, mana hozir o'zimizni xos tolibillar bilan masalan yakka yakka dars o'tamiz buni jamoat jamoatga ham chiqaramiz to'g'rimi e, bu juda yam katta ne'mat bu avval imkoni yo'q edi bu narsani mana yakka uslubda bo'lsa faqat yakka uslubda bo'lib qolardi yani, endi hozir ikkalasiga ham imkoniyat bor shuning uchun bundan foydalanish kerak mana islom da'vati birinchi bosqichda ana shunaqa ko'rinishda ketgan makkada boshliq rasululloh yani, demak da'vatchilar ham mana shu narsani mulohaza qilish kerak yakka uslubda va maxfiy uslubdagi da'vatni da'vat boshida tutish kerak xuddiki ular masalan bir agar shaharda da'vat boshlashsa da, u yerda da'vatga imkon yo'q bo'lsa ya'ni ommaviy da'vatga tamom bitta uyga kirib olib maxfiy da'vat qilish kerakda yoki dushman ko'p bo'lsa atrofda deyapti da'vatni u yerda ovozini chiqarish imkoni yo'q bo'lsa tamom maxfiylikni olish kerak va yakka uslubdagi da'vatni olish kerak masalan ko'proq atrofdagi odamlarga foyda tegsin deb boridanham mahrum bo'lib qolmangda shu yerda hozir qarang rasululloh rasulullohm to'rt yil makkada maxfiy davat qilib yuribdilar e tezroq tezroq chiqaylik makkada odamlarga aytaylik axir kofir bo'lib yuribdi qancha odam desalarda chiqsalarda hammaga baqirib ko'chada da'vat qilib yuraversalar nima bo'ladi ana shu hozir sirli uslubda qirqta islomga kirgan odam ham kir olmaydi kofirlar battar qo'zg'aydi rasulullohamga ozor beradi o'ldiraman deydi qamaydi kuzatishni boshlaydi ana shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunaqangi shoshqaloqlik qilmaganlar iymon keltirgan baribir iymon keltirdi rasulullohni topib kelib bir chekkalardan bo'lsa ham mana abusaga o'xshaganlar baralla chiqib da'vat qilgandan keyin ham ko'rdik baribir iymon keltirmagan iymon keltirmadi mana abu lahabga o'xshaganlar haq qurib ketgur o'lib ketgur yana shu uchun chaqirdingmi bizni deb ketdi demak atrofimda ko'proq odam eshitsa ko'proq odamlar haligi da'vatga quloq solardi degan bu shoshqaloqlik no insonni bir ma'lum bosqichda haligi maxfiy da'vatdan chalg'itmasligi kerak endi aytyaptiki maxfiy da'vatni ma'lum muddati yo'q ya'ni endi rasululloh uch yil maxfiy da'vat qilgan ekanlar yoki to'rt yil bo'ldi biz ham uch yil qilishimiz kerak ekan degan muddat yo'q bu sunnatni oling uni miqdorini emas ya'ni sunnat nima degani vaqti kelganda maxfiy da'vat qilish kerak ekan lekin uni miqdorini emas miqdorlamga <muk> uch yil to'rt yil bo'lgan bo'lsa bu bizga ehtimol undan uzoqroq bo'lishi mumkin ehtimol undan tezroq bo'lishi mumkin xuddiki masalan rasululloh sallallohu alayhivasallam makkani fath qlganlariga qadar qancha vaqt ketdi risolat kelgandankeyin to fathgacha yigirma ikki yil yigirma uch yil vaqt ketdi to'g'rimi hop endi endi biz ham shunaqa qilib yigirma yilda fath qilar ekanmiz deyishimiz mumkin bo'ladimi yo'q bu hech qanaqangi bu vaqt bu yerda hech qanaqa narsani o'lchamaydi bu allohni bir taqdiri kimga yigirma yilda kimga o'ttiz yilda kimga ellik yilda yani bu farq qilishligi şey mumkin ya'ni aytyaptiki yani shuning uchun ham sirli da'vatni uni ma'lum muddati yo'q man uch yil yoki yani to'rt yil islom da'vati sirli bo'lgan bo'lsa makkada bu endi lozim muddat emas hamma shunday qilish kerak bo'lgan muddat emas uni oshirib yuborishing ham nojoiz yoki kamaytirishing ham nojoiz degan bir narsa emas bu va ba'zi toifalar chiqdi o'zimizni mana yaqin tariximizda mana shu uslub bilan chiqqanda shu uchun ham odamlarni oldida juda yam sharmanda bo'lib qoldi ya'ni e, masalan i jamoatida shunga o'xshagan jamoatlarda bu narsa ay o'tganda aytishadi o'zlari ular e, birinchi jihod qilmaymiz deb turib faqat makka davridagidek da'vat qilamiz qancha desa keyin bu savolga javob berdiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana makka davrida o'n uch yil da'vat qilganlar faqat davat qilganlar jihod qilmaganlar bo'ldi biz ham o'n uchi yil da'vat qilamiz jihod qilmaymiz deydilar bir yuz o'ttiz ham o'tib ketdiki hali ham u natija berilmadi ha keyin aytishdiki nima qilamiz desa endi yangidan boshlaymiz deyishdi shuning uchun maqsadimiz ya'ni bu narsa hech qanaqa sunnat emas ya'ni rasululloh rasulul nechi yil qilgan bo'lsa shuni qilish bu muhitga qarab o'zgaradi zamonga qarab makonga qarab o'zgaradi bu muddati bu da'vatni sirliligini belgilaydigan narsa bu sabablar ya'ni qay darajada maxfiylikka sabab bor asos bor qay darajada yoki oshkorlikka asos bor ana yani, shunga qaralinadi agar o'sha maxfiylikni taqozo qilgan sabablar bo'lsa maxfiylik muddati cho'zilaveradi agarchi islom da'vati makkada o'tgan yillardan o'tib ketsa ham ya'ni uch yil to'rt yildan agar <laughs> o'sha da'vatni maxfiylik sabablari ketsa u yuqoridag <laughs> uch to'rt <laughs> yil o'tishdan avval ham da'vat oshkoraga <laughs> aylanaveradi agarch uch yil o'tmagan bo'lsa ham yoki to'rt <laughs> yil o'tmagan bo'lsa ham shuning uchun ham mana bu narsa ya'ni muhitga qarab o'zgaraveradi buni kim belgilaydi ana shu da'vat qilayotgan odam o'zini va o'zini atrofidagilarni holatiga qarab o'lchaydi bu narsani va yana shu narsani tushunishimiz kerak da'vat oshkor bo'lgandan yana sirriga o'tishi ham mumkin uni ham hech qanday yomon joyi yo'q chunki bu hukm illatga bog'langan ya'ni da'vatni oshkor yoki maxfiy qilish hukmi sababga bog'langan demak masalan oshkor da'vat qilinayotgundi endi juda judayam vaziyat yomon bo'lib ketdi sirli da'vatga ke o'tib o'tboiveradi bu makka davridaki endi sen madina davriga o'tding endi qaytishing mumkin emas deydigan narsa emas hukm bir sababga bog'langandan keyin o'sha sabab topilish topilmasligiga qarab hukm o'zgaraveradi masalan kasal bo'lsak yengilliklar keladi bizga keyin sog'aysak ketadi keyin yana kasal bo'lsak yana shu yengilliklar beriladimi shariatda ha beriladi albatta xuddi shunday bu ham oshkor da'vat qilsak sog'ga o'xshaymiz keyin yana maxfiy da'vat qilishga to'g'ri kelib qolsa kasal bo'lganday bo'lamiz yana shariat yengil beraveradi buni hech qachon shuning uchun ham nima qilinmaydi ya'ni aldanilmaslik kerak yoki xuddiki makka davrida endi u mansub bo'ldi degan fikr kelmasligi kerak ho'p endi bunda bitta me'yor nima ya'ni da'vatni qachon sirli qilish qachon oshkor qilishlikda aytyaptiki bunda me'yor aniq zarar bo'lishligi yoki katta ehtimolda zarar bo'lishligi agar oshkor qilsak a endi qarang mana shunda salam ua tushunmayotgan bir illat chiqadi ular hozir ana shu katta zarar, de, zarar, zarar, zarar bor axir deydida oshkor da'vat qilib keyin dinni ana shu noqis qilib da'vat qiladi hozir deydi sen aytayotgan gaplarni aytsak katta zarar bor deb nima qilish kerak ekan aslida katta zarar bo'lsa dinni yemirmaslik kerak dinni yashirmaslik kerak o'zingni yashirishing kerak tushunyapsizmi mana shu narsani tushunmaydi ular ha bilamiz hech kim uni inkor qilmaydi sen haqiqatdan hozir ochiq da'vat qilsang zarar bor hech kim uni ki inkor qilmaydi a bu uchun dinni emas o'zingni yashir ey nima demoqchisan mana men deydida de, chiqib dinni yashiradi qani olloh biron joyda topbe o'zingni shunaqa qilib kıl, mardona qilib ko'rsatdi keyin dinni yashir deganmi aksi aytilingan ekan mana dinni borini aytdi o'zingni to'rtta işte, beshta xos odamingga bo'lsa ham terazaga chiqib aytolmasang ham xotiningga bo'lsa ham bolangga bo'lsa ham to'rtta işte, beshta xos odamingga dinni borini aytdi undan keyin o'zingni yashir dinni emas buni hozir tushunmaydi bular mana agar demak aniq zarar bo'lsa yoki katta ehtimolda zarar bo'lsa da'vatga yoki da'vatchilarga yetadigan zarar ana shunda yashirilaveradi yani o'zini da'vatchi sirli da'vat qiladi mana bu zararni o'lchash ya'ni sirrilik buni taqozo qilishligi bu ishtihodiy işte narsa ya'ni o'sha işte da'vatni o'zi boshlig'iga qaytadi bu ya'ni uni o'lchashlik aytmoqchiki da'vatchi o'zi buni ilmi bilan istihod qilib o'lchaydi qachon maxfiy bo'lishi kerak qachon oshkor bo'lishi kerak agar yolg'iz o'zi da'vat qilayotgan bo'lsa o'zi o'lchasin agar da'vatchini yonida maslahatchilar bo'lsa o'sha maslahatchilari bilan qilsin o'zi odatda hech qaysi da'vatchi maslahatchidan xoli bo'lmaydi shuning uchun hamotushunib olish kerak atrofingizda maslahatchilarni da yig'masdan da'vat qilsangiz ko'p qovun tushirasiz bu maslahatchilar allomalar bo'lishi ham u har doim shart emas solih odamlar aqlli farosatli tajribali odamlar bo'lsa bo'ldi yani shuning uchun aytyaptiki o'shalar bilan maslahat qilib oshkor qilish kerakmi maxfiy qilish kerakmi buni o'lchay oladi ular mana shunga qarab zararni katta kichikligini o'lchanadi deyapti yana sabablardan biri da'vatni maxfiy qilinishligida dushmanlar yani hokimlar bo'lsin yoki hokimlarni buyrug'ini ijro qiluvchi jamiyatdagi shaxslar bo'lsin militsiyalar masalan mana atrofdagi boshqalar o'shalar da'vatni bilsa yoki da'vatni o'sha boshliqlarini bilib qolsa ozor berish xavfi borligi shunday maxfiy qilinadi gohida o'ldirmoqchi bo'lishi mumkin gohida o'ldirmasada azoblashligi mumkin odamlarni yoki bu da'vatga quloq solishdan man qilib qo'yishi mumkin keyin ana yani shunaqa paytda maxfiy uslubda ya'ni o'zi ishongan ishongan odamlardan da'vati boshlanaveradi yana xuddi shuningdek da'vatni maxfiy qilinishlikka sabablardan biri da'vatga ijobat qilganlar o'zi ozchilik ekanligi ya'ni bitta siz da'vat qilsangiz sizni o'zingiz emassiz siz bilan qo'shib yoningizda sizga ergashayotganlar ham bor agar ular ozchilik bo'lsa ertaga ularga ozor kelganda fitna kelganda dinidan olmasligi uchun da'vatni maxfiy qilish kerak ya'ni xos kishilarni o'ziga qilinayotgan da'vatni da maxfiy bo'lishligi kerak ularni chunki ishi fosh bo'lib qolsa ular yo'qolib ketishligiga jasadiga yoki boshqaga ozor berilishligi xavfi bo'lsa maffiy qilinadi deyapti xuddi shuningdek da'vatni gohida maxfiy qilinishiga sabablardan biri da'vatchilar agar da'vatini oshkor qilsa to's to'polonga kirib qolishi bu da'vat ishini to'xtatadi da'vatchilarni da o'zini kerakli ish mashg'ul qilib qo'yishligi ya'ni masalan qachon da'vatni da oshkor qilsangiz bitta savay mullasi chiqadi yigirma to'rt soat sizni gapiradi keyin siz bilan urushib ketasiz u siz bilan urushadi qarabsizki o'zi chiqqan yo'liniz qolib ketadida ani bilan yoqalashib qolib ketasiz yo'lda buni misoli xuddiki aytamizku biz safarda ketayotgandingiz kuchuk chiqib yo'lda sizga akilladi bitta tosh otdigiz ustizga yana akilladi yani, yana bitta otiz yana akilladi keyin to'xtadingizda urushib yoqalashib qolib ketdingiz o'sha bilan safar ham esdan chiqib ketdi ana shunga o'xshaydida hozir ahvol yo'lga chiqqaningizdan aniqki bu ko'ppaklar keladi shunda hech qachon birov bilan yoqlashi qolib ketimaydi agar shunga ko'zingiz yetmasa da'vatingizni maxfiy qiling ommadan chiqib internetda da'vat qilib keyin salomlashib yoqalashib janjallashib ana shunaqa bo'lib qolib ketishdan qo'rqsangiz unday qilib internetga chiqmang hammaga ommaviy da'vat qilib unda ko'r o'tiringda o'zizni yaqin bilgan to'rtta beshta shogirdingiz bilan yaxshilab uzoq muddat bir dars qiling hattoki haligi katta bo'lib qolib odamlarni og'ziga tushib hamma yoqda keyin nomiz chiqib qolib bor darslarigizdan ham boshqadan ham mahrum bo'lmasligingiz uchun chunki da'vat juda judayam tinch muhitga muhtoj shuni bilib olaylik deyapti mana tinch muhitga muhtoj bo'lmasam odam yuqoridagidek janjal to'polon bilan da'vati asabiy da'vatga aylanib keyin urush janjalga aylanib ketadi da'vatlari op endi mana rasululoh a siratlarida o'sha da'vatning sirliligini ko'rinishlaridan biri rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomga kirgan kishilar bilan maxfiy jamlanishliklari ularga din ishlarini ta'lim berardilar mana rivoyatlarda keladi ular bilan rasululloh a arqom aarqom uyida jamlanardilar dedik. deydik rasul islomga kirgan ashablari ana o'sha bosqichda namoz o'qimoqchi bo'lishsa makkani daralariga chiqib namoz o'qib kelishar ekan namozlarini maxfiy qilib yo uyni ichida berkinib o'qiydi masalan yoki makkani tashqarisiga sahro biyobonlarga chiqib namoz o'qib kelar ekan deyapti mana qiyin bo'lgan lekin iloji yo'q mana shunday qilinishi kerak edi yana shunday ko'rinishlardan biri da'vatni maxfiyligini da'vatga ergashganlar bir birini tanimasligi mana bu ham judayam kerak narsa hozir aytamizku yoshlar shunaqangi bir da'vatga ijobat qilgandan ke keyin himmat qo'zib ketadi kelinglar deydi hamma shu da'vatga quloq solganlarni bir yig'aylikda bir jamoat bo'laylik deydi masalan yoki bir mana majlis uyushtiraylik har kun yoki har hafta bir yoki bo'lmasa hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda bir guruh qilib olaylik hammamiz shu da'vatga ijobat bo'lganlar deydi nima kerak narsa bu aksincha zarari bor erta bir kun shunaqangi shaxslardan bittasi qo'lga tushib qolsa ana shu guruhda masalan mingta odam bo'lsa hammasi qo'lga tushdi degani nima keragi bor u narsani shuning uchun ham aytyaptiki da'vatga quloq solganlar bir birini tanimasligi ham rasulullo sunnatlaridan qayerda buning dalili desa buni qarang dalilini mana mana amr ibn abasa as asi bu kishi o'zlarini islomga eng birinchi kirgan to'rtinchi kishiman deb o'ylar kanlar islomga kirgan kishilarni to'rtinchisiman deb shuning uchun ham aytgan ekanlar men o'zimni ko'rardim islomni to'rtdan biri edim bir vaqtlar men degan ekanlar nima degani bu ya'ni yanio'zi to'rtta odam bor edi islomda men o'shani to'rtinchisi edim demoqchilar lekin holbuki bunaqa gapni bir qancha musulmonlar gapirgan va bu kishidan boshqa musulmonlar ham ko'p bo'lgan o'sha vaqtda mana shunga dalil ular o'shu bir biridan islomini yashirib abu yurganligia abuza ham u kishi o'zini to'rtinchi men musulmonman deb o'ylaganlar mana shuni aytgan abu abuzaham men ham to'rtinchi musulmon edim degan islomga kirgan paytim buni roviylarni bunaqangi nimasini nimasiniani sahobalarni hammasi men to'rtinchi musulmon edim degan gapini muhaddislar tushuntirib aytgan ekanki ularning har biri chunki boshqasini islomga kirganligidan xabardor bo'lmagan ana shu uchun hammasi men uchinchi musulmon edim hammasi men to'rtinchi musulmon edim deb yurgan hopuki u yigirmanchi qirqinchi musulmon bo'lishi mumkin edi u demak aytilmagan rasululloh ham aytmaganlar senga qo'shilib hali o'ttiz to'qqizta musulmon bor mana yerda demaganlar chunki nima kerak bittasi hozir qo'lga tushsa urtib so'rsa so'rasa qolgan hammasini aytib beradi shuning uchun ham aytyapmizku shunaqangi hozir umuman kalamani uchini topolmaydigan jamoat bo'lishi kerak musulmonlar chunki bugungi kundagi o'sha kufr islomga qarshi kurashayotganligi bu makka davridagi kofirlar islomga qarshi kurashayotganligidan da battar chunki texnologiya orqali bugun topib olishi sizni mana makka davri qanday topardi to'rtta beshtasi bir joyda o'tirib olib namoz o'qiyotgan yana bilardi musulmon bo'lib qolganligini bo'lmasam bilmasdi a bugun uni yo'li ko'p topib olishdi shu uchun ham umuman shunaqangi uslubda bir jamoat bo'lib ish qilish kerakki kalavani uchi topilmasligi kerak bittani topib olgan taqdirda ham yarim yo'lga boradi uyog'i yo'q bog'lab ketolmasin hech qachon zanjirni yani ana shunaqa uslubda ish qilinsa bu to oyoqqa turib olgunga qadar poydevorlar mustahkam bo'lib oladi yana takror aytyapmiz bu qachongacha yani deysiz bu albatta bir muddat o'lguncha emas lekin shakllanib olish kerak islom bizga qarab qolmaydi to'g'ri lekin o'shanga hissamiz qo'shilib o'zimizga ajrab qolishimiz kerak agar hozir da'vatni shunday siz istagandek oshkor qilinsa o'tirib olib minbarga chiqib olib masalan shunaqa uh, qilib video qilib dars qilinsa tasavvur qilingda hali bu yerda o'zi izdoshlar yetishib chiqmagan bo'lsa o'rnimizga qoladigan masalan keyin bir gap bo'lsa yo'q bo'lsa bu da'vat nima bo'ladi to'xtaydimi hammasi ana yani shu uchun ham to'rt yilmi besh yilmi o'n yilmi to bunday haligi boshqa urug'lar yetishib chiqqunga qadar ortdan qoladigan maxfiy qilinishi kerak keyin chiqing bir gap bo'lsa ham o'lsangiz ham ortingizda sizni ishingizni davom ettiradigan odamlar bo'ladi islom bizga qarab qolmagan yana aytyapman yo'qolib ketsak boshqa ham qilaveradi uni lekin o'shani nasibasiga biz ham qo'shilib qolishimiz uchun bu yoki o'sha bizni qo'limiz tegib qolishi uchun shu islomni tarqalishligiga va izdoshlar qo'l tegib qolishligi uchun ana shu uchun aytilyaptiki mana hech qachon karamani uchini topolmagan kofirlar yani, sahobalar bir birini islomini bilmagan mana abu abuzarni ham qancha olib chiqib azob berishgan hech narsani bilmaydi uchta odam bilaman deydi kim desa xotinlari rasul ali va yana kim o'sha bilol bo'lsa bilol yoki boshqa bittasi o'zi shundoq ham biladi kofirlar musulmonligini shundoq ham o'zi ularga qiladiganini qilib yurgan bo'lgan va boshqa sahobalar ham xuddi shunaqa bo'lgan demak mana shunaqa uslub bu sunnat bu nodon anai saloy mullalar buni tushunmaydi qo'rqoqlikka yuyadi e, mard bo'lsang chiq deydi yana aytyapmiz bu narsani sizga yengaydigan narsa ixlossiz nima desang dever men senga o'zimni ko'rsatish uchun senga o'xshab o'zimni ko'rsatish uchun da'vat qilganim yo'qmn men nima desang dever men olloh uchun qilyapman nima qilayotganligimga dalilim bor siyratlaridan hech men xato ish qilayotganim yo'q nima desang deyvr ana shunda chidab turolmay yo mana men desangiz bilingki ixlosnizda putur yetgan sizni o'zizni ko'rsatyapsiz ya'ni hali ish bir birzi deyarli tuzuk quruq bo'lmasdan turib mana bu demak katta bitta sunnat sunnatda shuning uchun ham shu da'vat sirliligini ko'rinishlaridan biri deyapti mana da'vatga kirgan kishilar o'zlariga o'xshab bu da'vatga ijobat qilganlarni bilishga harakat qilmasin qiziq <cızık> qiziqda hozir odamlar shunchaki qiziqish uchun so'raveradi qayerdasiz kim bor oldizda deyveradi e nima qilasiz kim borligini oldimda nima foydasi bor sizga buni ziyoni bo'lsa borki foydasi yo'q o'zizga ham yoki boshqaga ham to'g'rimi yani shunng uchun ham yana aytyaptiki bu da'vatni sirli ko'rinishlaridan biri oyun, muayyan bosqichga qadar unga ijobat qilgan odam mana uni boshqa kimlar ijobat qilganligini bilishga hadis bo'lmasligi kerak yoki masalan birga o'tirib dars qilishga qiziqadi ko'pincha hozir mana endi bu hech kim yerga urishuv emas birga o'tirib dars qilib ham ko'rganmizda misrda masalan o'n yil o'tirib shu tolib bilimlar bilan dars qildik yigirma o'ttizta odam o'tirib dars qilardik va bironta odam to'g'risida mana qarang bugun mana internetdan foydalanganchalik internetdan odamlar darsdan foydalanganchalik oldimizda o'tirib tuzuk qilib bir foydalangan odam bitta ikkita bo'lmasa qolganlari yo'q bo'lib ketdi a hammasi tun taraqay qayerga ketdi nima qilyapti hech kim bilmaydi ko'ryapsizmi bu o'tirishdan foyda yo'q jamoaiy bo'lishdan lekin bitta qo'lga tushirsa tumtaraqay bo'lib hammaga ziyon bo'lsa bo'ladiki u jamoat bo'lib olib to'dalanishdan bir foyda yo'q foydalanayotgan odamlar bugungi kunda aytyapmiz internetdan shunday foydalanyaptiki darslardan yodlab kerak bo'lsa yozib har bir narsasini ilm bo'lib foydalanyapti o'tirib foydalanmagan vaqtida odamlar darsdan boshqadan shuing uchun ham o'qish shunchaki qiziqishdan boshqa narsa emas u ya'ni o'tirib olib bunday haligi majlis qilib dars qilishlar boshqa narsalar uni ham vaqti keladi albatta qilinadi lekin bu shunchaki qiziqish demoqchiman bu narsada aytyaptiki hozir mana shuning uchun ham da'vatga quloq solayotgan odamlar yana kimlar bor bu yerda deb u narsaga qiziqmasligi kerak yoki kerak bo'lsa gohida o'sha da'vatni boshliqlarini tanishga qiziqmaslik kerak ya'ni haligi yani, kim o'zi shaxsi nima boshqa bu endi bu yerda bir narsa chiqadi hozir mana ha bular deydi mana kimligini aytmaydi seni deydi qu'yga o'xshab yetalab ketaveradi sen shunga rozimisan deydi kimligini aytmaslik u qu'yga o'xshab yetaklanishi emas nima qilayotganini aytsa bo'ldi sizga to'g'rimi sizni qayerga yetalayotganligini tushuntirib bersa bu o'sha muhim emasmi uni shaxsi paloncha paloncha ekanligi uni pasportdagi nomi kimni bolasi ekanligi uni sizni yetalayotgan narsasiga nima daxli bor avliyoni bolasi bo'lsa ham sizni zalolatga yetalashi mumkinmi sanagansiz masalan avliyoni bolasi bu lekin siz zalolatga yetaklashi mumkinmi ha xuddi shunday kofirni bolasi bo'lsa ham gohida sizni hidoyatga yetaklashi mumkinmi yetaklaydi mana ibrohim alayhissalom kofirni bolasi edilar lekin yetakladilarmi butun ummatni hidoyatga demak u kimni bolasi pasportdagi ismi nima uni nima muhim joyi bor siz nimaga chaqirayotganligini biling uni ana shu bilan unga ergashavering u o'zi kim bu qayerlik o'zi u u narsalar hech insonni hidoyat zalolatini aniqlamaydi ana yani shuni aytyapti hozir kimligini nima ishing bor seni boshqarayotgan odamni deyapti mana mana bu xuddi e, shuningdek boshliqlar davat da'vat boshliqlari u davatga ki, ijobat qilganlarga ham xabar beravermaslig kerak ijobat qilgan odamlarni ismlarini mana buni lozim tutishlik kerak deyapti mana jiddiy narsa bu unda e'tiborsizlik qilish yaxshi emas illo zarurat gohida bo'lib qolsa masalan uch to'rtta da'vatga e ijobat qilgan odamni birlashtirib qo'yishga to'g'ri kelsa ana o'shanda buni qilinadi deyapti ya'ni uch to'rttasini birlashtirib qo'yib mana man ham sendan qo'rqma bundan o'zimizni odam bu birga ish qilinglar deb gohida haligi ikkita uchtasini boshini jamlab qo'yish kerak bo'ladida ana shunaqa paytda qilinadi deyapti de mana xuddi shuningdek bu sirli da'vat ko'rinishlaridan biri yana u o'sha da'vatga e ijobat qilganlar oshkora ish qilishga harisi bo'lmasin shuning uchun ham aytyapmizku iymon agar to'liq bo'lsa edi bizda hamma narsani o'zi iymon boshqarib qo'yar edi amniyatni deysizmi ya'ni xavfsizlikni boshqanimi chunki mana inson amal qilar ekan chiqib mana men deb ko'rsatib birdan o'zini ko'rsatgisi kelib qolishligi bu nimadan siz o'ylaysizki bu xavfsizlikni bilmayapti hozir deysiz to'g'ri xavfsizlikni ham bilmayapti lekin aslida illat iymoni uni olloh ko'rsa bas degan narsaga dosh bermayapti o'zini ko'rsatgisi kelyapti hech kim qilmagan ishni men qilyapman deganday qilib bu ko'ryapsizmi xavfsizlikdagi nuqson deysizmi boshqa bir tadadburdagi tadbirdagi nuqson deysizmi hammasi iymondagi nuqsonga borib taqaladi ya'ni seni ishingni olloh ko'rsa bo'ldiku nima qilasan o'zingni ko'rsatishga harakat qilib kimligingni ko'rsatishga harakat qilib masalan aytamizu qo'lga qurol tushsa hozir mujohidlarni ba'zida endi masalan ta'lim uchun aytyapmiz buni malomat uchun emas birdan avtomatni ko'tarib rasmga olib o'sha profilga qo'yib qo'ygisi keladi nima sizga buni undayapti de. nima bor buni ortidan diningizga nima naf dunyoingizga nima naf buni bitta narsa sizga undayapti iymonni zaiflik qilyapti olloh bilsama meni mujohidligimni odamlar sizni tanishlaringiz ko'rishi kerakmi sizni jihod qilib yurganingizni nima kerak u yoki dars qilsa aytyapmizu aynan endi orqada shu qora bayroq bilan avtomat turish kerakmi shu odamlar bilishi kerakmi sizni jihod maydonida dars berayotganingizni nimaga bunday chiroyli qilib bir kitob qo'yib qo'yib orqaga dars bersa ham bo'lmaydimi nima nimaga aynan shu avtomat ko'rinib turishi kerak orqada bu demak insonni o'zini bir ixlosiga bir putur yetkazadi aytsangizki ha kofirlarni qo'rqitmoqchiman desangiz ha kofirlar bugun sizni avtomatingizdan qo'rqadimi bu to'g'ri tushunish kerakda to'g'rimi kofirda haligi sizni dunyoni narigi qitqasidan turib urib tushiradigan raketa bor sputnik bor sizni yoza qo'yib qo'ygan avtomatingizdan qo'rqadimi kofir aksincha uni jig'ib beronni o'a qo'zitib sizni boshiga etaklab kelsa keladiki hech siz avtomatingizdan qo'rqib ketmaydi kofir o'zingni maqtayapsan desa deydiki qo'rqib ketmaydi shu uchun nima kerak bu narsa bu odam ya'ni eshitayotgan odamlarni o'ylash kerak o'zini o'ylamagan taqdirda ham sizni eshitib shunaqangi avtomat bilan dars qilganingizda bittasini telefondan chiqib qolib qamalib ketishi kerak endi nima kerak u mana shuni tushunish kerak deyapti da'vatchilarni o'zi ham va o'sha o'zini oshkor qilib qo'yish holatlaridan uzoq bo'lish kerak deyapti agarda biror siri ochilib qolsa ham bilmasdan ochilib qolsa ham shu zahoti to'sib undan nazarni ar artishga harakat qilish kerak shuning uchun ham qarang mana bugungi kunda da'vatchilar yoki da'vatchilarni oilalari nafaqat da'vatchilar yoki o'sha mujohidlar bo'lsa ham yoki har qanaqangi ana shu an, maxfiy ish qilayotgan mo'minlar bo'lsa ham ko'pincha ularni nima qilayotgani qayerda turgani xotin bolalardan ketib qoladi qanday qilib desangiz masalan qarang xotiniz chiqadida bolangizni rasmga olib bittaga jo'natadi ko'cha kuyda rasmda turibdi qarang yo'lda moshialar o'tyapti boshqa bor moshinalarni nomeri turibdi shunday bilinadi siz qaysi davlatdasiz moshinalarni nomeridan topi oladi sizni mana boyangizi turibdi rasmi boyangizni orqasida moshina turibdi nomeri bilan atrofida binolar turibdi bin qayerdasiz hamma narsani topiab oladi ana shuni aytyaptiki agar shunaqangi ahmoqlikdan bir ikki marta ochilib qolsa birdan yo'qotish kerak uni o'shanaqangi narsalarni bu odam mana shundan ketadi gohida va o'zidan nazarni burish kerak birdaniga deyapti mana va sabr qilish kerak shoshilmaslik kerak bu maxfiy da'vat bosqichidan o'tishda ya'ni qachongacha bunday qilib yuraman jonga tegdi mana de, men deb un mardlik qilmang vaqti bor hamma narsani ha olloh umr bersa qilinadi o'sha oshkora vaqti ham olloh ha, umr bermasa o'sha yo'lda edik biz nima odamlarga o'zimizni ko'rsatishimiz kerakmi faqat qilyotgandikku bo'ldi shu muhim va mana shior shior bo'lib qolsin bizga bu sirriy amal oshkora amal emas degan narsa modomiki biz o'sha siri da'vat bosqichini kesib o'tgunimizga qadar ana shuni o'zimizga shior qilib olishimiz kerak ya'ni doim hamma amalni sirriy qilish oshkora emas mana bitta o'ziga inson shior qilib olish kerak deyapti ho'p endi masalan bu irhosotlardan ya'ni e, bir, bir ilhomlardan masalan olloh taolo ko'rsatgan bir tushlardan o'zimiz ko'rganmiz birovlarga olloh ko'rsatgan bizga aytadi masalan bu narsadan iymonimiz inshaalloh komilki inshaalloh ko'rasizlar bir kunlar kelib shu masjidlarda o'tirib davat qilayotgan vaqtimiz ham keladi inshaalloh buni o'sha kutish kerak vaqti bor uni u hozir masalan istaydi inson lekin uni vaqti bor bizda hozir qarang hozirgi vaziyatimizni hali o'zi tugata yo'q nimaga ki, endi kelajakdagi vaziyatni hozir qilishga harakat qilamiz nima degani bu hozirgi vaziyatimizni ishini tugata olganimiz yo'q degani hozirgi vaziyatimizdagi ishimiz nima yuqorida aytganimizdek poydevor tayyorlash to'g'rimi poydevor tayyor emas demak hali bizni hozirgi vaziyatimizda ishimiz tugagani yo'q o'zi degani nimaga endi biz kelajakdagi keyin ommaviy odamlarni haligi yig'ib olib dars qilish boshqa narsalarni orzu qilamiz demak hozirgi vazifamizda o'zi hali ish ko'p degani shuning uchun ham bunda aytyaptiki mana shoshilmasdan sabr qilish kerak uchinchi foyda bu sirli bosqichdagi da'vatlardan ishongan odamlarini islomga va o'zining da'vatiga chaqirishligi hamma hozir musulmon alhamdulillah u hech kim uni atrofdagi musulmonlarni kofir demaydi lekin o'sha sizni uslubingizga sizni manhajingizga islomni o'zi masalan siz endi hamma ham o'zinikini to'g'ri deb biladida to'g'rimi yoki yaxshiroq deb biladi o'zini da'vatini ana shunga ishongan odamlaringizni chaqiring bu haligi faqat qarindoshlar bo'lishi shart emas do'st birodarlarmi boshqalarmi mana o'sha e, rasullh am sirli bosqichda shunaqa qilgandilar deyapti keyin o'sha da'vatga ijobat qilganlarga ularga nimalar vojibligini tushuntirish kerak biz unaqangi bu davlatlarni o'qishlariga o'xshab shunchaki e, islomni rasm rusumlarini shiorlarini o'rgatmaymiz bizga ijobat qilganlarga masalan bugungi kunda universitetlarga kirsangiz ala zaharga kirasizmi boshqa o'zimizdagi madrasalarga kirasizmi islomni quruq rasm rusumlarini o'rgatadi namoz ro'za zakot haj shu ollohni tanitmaydi yani, to'g'rimi ana shunda aytyaptiki bu da'vatga ijobat qilgan odamlarga birinchi qilinadigan ish ularga o'zini ustidagi vojibotlarni tanitish nega dunyoga kelgan nima qiladi vazifa nima maqsad nima mana abubakr roziyallohu anhu ham shunday qilganlar o'zlari tushungandan keyin birovlarga tushuntirib tarqatdilar islomni keyingisi sirli da'vat da'vatni to'xtatib qo'yish degani emas buni ham tushuntirdik yuqorida xususan bugungi kunda buni yo'li oson o'ziz ishongan to'rtta beshta xos odam bilan dars qilasiz lekin bu endi sirli da'vat bo'lib shu bilan qolib ketdi degani emasku mana ijtimoiy tarmoqda boshqa joyda umumiy qilib uni tarqatsa bo'ladi sirli bo'lish degani uni to'xtatib qo'yish degani emas ya'ni bu da'vatni yetqizish vojib har qanaqa holatda bo'lsa ham bir tomondan imkon bo'lmasa boshqa tomondan yetqaziliadi da'vatchi hech qachon bekor o'tirmaydi shuni bilib oling aytaylik masalan shu darajada qattiq vaziyat bo'lib ketdiki internetda da'vat qilishga ham imkon qolmay qoldi nima qilish kerak o'ziga o'zi da'vat qiladi o'ziga o'zi da'vat qilsa yozib qo'ysin keyin vaqti kelganda tarqatadi kimdir buni ustidan kulishi mumkin e endi o'zinga o'zing gapirasan o'tirib olib deb xo'p buni qarang ulamolar kitob yozgan paytda tarixda kim bilan gaplashib kitob yozgan birov bilan gaplashib kitob yozganmi A da'vat qilish u kitob yozishdek narsa kitob shuni o'qima tarzi bo'lsa da'vat uni eshitadigan ko'rinishi Ha shuning uchun ham agar internet yo'a yo'q bo'lib ketib masalan internetga chiqarishga imkon bo'lmay qolgan taqdirda, u bo'ldi tugab qoldi to'xtab qoldi deb o'tiravermaydi O'zingizga o'zingiz da'vat qilib bo'lsa ham o'tiraverasiz yozilib qolayapti, shunigchu muhim Vaqt kelganda chiqadi yoki xotiningiz bilan qilasiz bolangiz bilan qilasiz yoki <laughs> kitob yozasiz o'tirib mana hech qachon u bekor o'tirilinmaydi bu da'vatchilar xususan endi hammamiz ya'ni bu vaqtni shuning uchun qadriga yetish kerakda uni bahona qilib buni bahona qilib agar ishni işte, to'xtataversak hech qachon ish qilolmaymiz biz u mana ibn mansiyratlarida de, keladida shu darajada vaqtiga ahamiyatli bo'lgan yani ana shuning uchun ham to'rt yuzta kitob yozgan tasavvur qilyapsizmi to'rt yuzta mana tarbis iblis kitobini sohibi ibn javziy to'rt yuzta kitob yozgan yigirma mingdan oshiq kitob o'qiganman degan qanday bu narsaga erishish mumkin desangiz o'zlari aytib yurganlar agar uyimga mehmon kelsa shu mehmon ketguncha ham shu bekor o'tirmay deb qalamlarimni yunib daftarlarimni yamab mana shunaqa qilib o'tiraman mehmon bilan gap berib degan chunki bu mehmon bilan gap berish degani boshqa ish qilma degani emasku to'g'rimi a qulog'im mehmonda tilim gap mehmonga gapiradi lekin qo'lim o'zimni ishimni qilib turaman degan qalamlarni yu'nib kitob yozishga va daftarlarni yamab ana shunaqa qilib turaman degan ko'ryapsizmi soniyalar har bir o'tayotgan daqiqalarni da umuman behuda o'tkazmagan ana shuni evaziga shunaqangi katta bir meros qoldirib ketgan tarixda bugun odam ham agar nimadir ish qilmoqchi bo'lsa shunday islom karvoniga qo'shilib qolib ummatga nimadir taqdim qilib ketishni istasa ana shunaqa qilish kerak har narsani bahona qilib hozir vaziyat qattiq bo'lib qoldi unday bo'lib qoldi bunday bo'lib qoldi deb to'xtatib qo'yaverish yurmaydi ish oradan yillab o'tib ketgan bo'ladi qarasangizki bir ish qilmagansiz hali uni bahona qilib hali buni bahona qilib xususan masalan mana o'shanaqangi dunyoviy o'qishlarda o'qib keyin shu bilan birga yana bu diniy o'qishini ham rivojlantirayotgan talabalar yoki mana misrda azharda o'qiydi talabalar iloji yo'q o'a o'qish kerak bo'lmasam dokument bermaydi boshqa qilmaydi lekin o'zingiz ham bu yerda o'qishingiz kerak ana shunaqa paytda hozir imtihon edi hozir asharga qatnashim kerak degan bahonalar bilan boshqa narsalar to'xtab qolaversa hech qachon o'qishingiz yurmaydi oradan o'n yil vaqt o'tib ketgan bo'ladi bitirgansiz o'sha azxarni ham lekin kallada hech narsa yo'q mustaqil o'qimagansiz o'ziz hali imtihonni baghona qilgansiz hali buni bahona qilgansiz u asharni imtihonlari aytyapmizu hech narsa emas u avtobusda o'qib borib borib kelishda keyin imtihonga kirib yozib chiqardik o'tib ketganmiz imtihonlardan shunaqa qilib u o'qish emas u o'qishi uni asad o'qishlari bu ya'ni alohida insondan vaqt talab qilmaydi bor himmatiz bor kuchingiz o'qishingiz o'zizni mustaqil mana ilmlarga o'qishga harakat qilishingiz kerak u unaqangi dunyodagi o'qishlar sizga diplom beradigan o'qishlar o'qish emas bu keyingisi ayollarni ham sirli da'vatga chaqirish man rasull ayollari va qizlari yoki m an abubakr roziyahanui qizlari sirli da'vatga qo'shilgan ekan o'sha erkaklar o'zlarini xotinlarini boshqalarni bu safga qo'shadida bizda ham hozir bu narsada katta nuqson bor xotinlar gumrohlikcha qolib ketaveradi qarasangiz masalan e, bu narsalar o'rganmaydi erkaklar o'rgatmaydi e, bu hammasiham emas to'g'ri lekin endi ommadan qaraganda ayollarda ko'p mana shunaqangi nuqson bor erkakka cheklanmaydi deyapti bu sirriy da'vat ayollarni ham chaqiriladi bunga chunki ular ham islomga ular javobgar ya'ni so'ralinadi islom vojibotlariga ular ham mukallaf shu jumladan unga da'vat qilinish ham ya'ni islomga da'vat qilinishga ular ham mukallaf ular ham o'ziga o'xshagan ayollarni chaqiradi shuning uchun ham da'vatchilar xotinlaridan o'zini oilasidagi ayollardan qarindoshlari ayollaridan o'shalardan boshlaydi ularni islomga chaqiradi unga amal qilishga da'vat qilishga chaqiradi deyapti mana yani, erlari bilan birga musulmon bo'lgan ayollarni o'tdik va ularning islomi aksari erlarini islomidan bo'lgan deyapti hammasini ham rasululloh da'vat qilib ular islomga sabab bo'lmagan bo'lsalar ham lekin da, da, da'vatlarini barakasidan erlarini islomidan musulmon bo'lgan ular ham endi oilada erkak ayol bunaqangi da'vatga ijobat qilgandan keyin tabiiyki farzandlar ham da'vatga ijobat qiladi shu narsani tasavvur qilyapsizmi da'vatga vaqt kerakligini qarang mana hozir siz tasavvur qiling o'nta oiladan sizni odamlar eshityapti da'vatingizni o'nta oiladan er xotin har bittasida bu oilalarni beshtadan masalan nima bor farzand bor endi ertaga shu farzandlar katta bo'lgandan keyin bu sizga hozir o'nta eshitayotgan bo'lsa keyin mana endi yuztaga aylanadimi ular ham keyin xotin oladi ular ham shuni eshittiradi ikki yuztaga aylanadimi ular ham keyin qarabsizki o'ttiz yildan keyin bola chaqalik bo'ladi to'rttadan besh yuztaga aylanadimi ko'rib turibsizki bir avlod o'tadi butun ummat sizni eshitadigan bo'ladi ko'ryapsizmi mana shunaqa tarqaladi bu bo'ldi va bu shunaqa bo'ldi makkada ham xuddi shunaqa bo'lgan madinada ham xuddi shunaqa bo'lgan mana makkada ham xuddi shunday bo'ldi madinada ham musab borgan madinaga to'rtta beshta odamni da'vat qilgan to'rtta beshta işte odam xotinini da'vat qilgan bolalarini da'vat qilgan amakisini da'vat qilgan qarabsizki shunday madina rasululhlan borganlaricha tayyor bo'lib o'tiribdi shunaqa bo'lib tarqaldi davat va endi bu yerda bir ogohlantirish debdi mana bu ham hammamizga kerakli narsa ko'pincha da'vatchilar o'zini xotini qarindoshi bola chaqasidan g'ofil qoladi deyapti ya'ni haligi aytganimizdek da'vatchidan eng mahrum odamlar uni yaqinlari bo'ladi hammani ko'chib kuyda da'vat qilinadi o'ziniki qolib ketadi bu ham bitta bir musibat ya'ni o'sha bor kuchini sarflamaydi o'zini atrofidagilarni yaqinlarini ayollarmi erkaklarmi ularni islomga da'vat qilishga deyapti shundan ogoh bo'lish kerak aslida hozir biz o'tamiz mana o'sha da'vat oshkor bo'lishligida birinchi bo'lib yaqinlaringizni ogohlantiring deb o'shalardan oshkoralikni boshlashlikka buyruq tushgan chunki bunda hikmat ko'p inshaalloh buni hozir o'rinda gapiramiz mana alloh taolo oyatda aytgan aqrobin yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring degan nima uchun yaqin qarindoshlarni ogohlantirish kerak sabab o'shalar ergashishligiga umid katta chunki siz ulardansiz bu birinchidan ularga obro' siz shunday da'vat qilib chiqqaningiz ikkinchidan odamlar o'zingnikini bil deydi birinchi aytayotgan gap shu bo'ladi aslida bu asli mezon emas ya'ni meni qo'limda emas masalan meni otam onam amakim tog'am bu menga ijobat qilishi meni qo'limda emas emasrasulu ham ijobat qilmadi mana arindoshlari lekin nima bo'lganda ham odamlar baribir birinchi gap shu bo'ladi o'zngnikini bil deyd ana shunday demasligi uchun siz avvalambor <laughs> o'zingiznikini da'vat qilib chaqirib qo'ygan bo'lishingiz kerak keyin o'zingnikini bilsa o'zimnikiga aytdim tushuntirdim menga ijobat qilmayapti xuddi shunday senga ham aytayapman shu uchun deb unga tushuntira olasiz muttaham bo'lmaysiz oldida shunday qilib mana oradan uch to'rt <laughs> yil o'tgandan keyin da'vat jahliy bosqichga ko'cha boshladia jahliy bosqichda nimalar <laughs> bo'lgan bunda hozir <laughs> mana beshta işte fasl bor ekan shunga bo'lib o'rganamiz mushriklar rasulullohlmga nima qarshiliklar qilganligi bundan olinadigan foydalar rasululloh allam mushriklarga nima javoblar qilganlar da'vatni oshkor qilganda va bundan olinadigan foydalar va rasululloh haligi abdulloh ibn maktum ko'r kishi bilan bo'lgan hodisasi abasa surasida o'tdik buni shundan olinadigan foydalar va isro meroj kechasi va bundan olinadigan foydalar xullas ana shu to'rt yil sirli bosqichdan keyin to hijrat qilib ketgunlariga qadar bu oshkor bosqich bo'lgan hammasi mana shu eng asosiy qur'onda zikr kelgan hodislar bular bilan birma bir tanishamiz hozir mana birinchi bo'lib mana shu oyat tushgan abu ubayda aytadilar abdulloh ibn masud roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam maxfiy yurardilar ya'ni da'vatni maxfiy qilib keyin mana bu oyat tushdi fasa siz o'zingizga buyurilayotgan narsani ochiq baralla ayting ya'ni bo'ldi endi haligi berkinib yurish vaqti tugadi chunki o'zi voqelik fosh qilib qo'ydi aytdiku shundoq o'z uz, o'zidan fosh bo'lib ketdi da'vat uni berkitishni işte, imkoni qolmaydigan darajada ana shuning uchun endi bo'ldi berkitishdan foyda yo'q dedi alloh olloh o'zingizga buyurlayotgan narsan endi ochiq ayting dedi rasulullo va sahobalar chiqdilar shunda ya'ni ochiq aytdilar degan lekin bundanda mashhuri o'sha ochiq aytishga buyurilgan oyat bundanda avval mana bu oyat tushgan oyati bu shuaro surasini ikki yuz o'n to'rtinchi oyat o'zingizni yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring chunki ko'chaga chiqib hammaga oshkor da'vat qilishdan avval birinchi o'zingiznikini mana da'vat qiling yaqin qarindoshlaringizni degan oshkoralikka buyruq tushdi olloh taolo yaqin qarindoshlarni ogohlantirishga buyurganining sababi xoslab deyapt bu ibn ai tafsirda aytgan ekanlar chunki qarindoshlik itoatga gumon nima degani bu ya'ni odatda qarindosh qarindoshni gapiga kiradi yani, yaqinda uni no? ana shu uchun ham birinchi yaqinlaringizni da'vat qiling dedi va keyin qarindoshga qattiq gapira olardilar boshqalar ko'tarmasa ham qarindosh ko'taradi to'g'ri masalan boshqaga borib aql o'rgatsangiz e kim bo'lsa menga deydi qibol qilib aytganda tug'ib qo'yibsanmi meni deydi yoki tug'dirib qo'yibsanmi deydi lekin qarindoshini bunday deyaolmaydi senga haddim sig'adida deysiz o'tirmayli deb urushib urushib qattiq qattiq gapira olasiz qarindoshingizga yaqinsiz u bilan u sizni tushunadi siz uni tushunasiz lekin ko'chadagi odamga qattiq qattiq gapirib bo'lmaydi ana shu uchun ham yaqin qarindoshlarga ayting degan bir oyat tushdi birinchi yoki qurbbu aytgan ekanlarki illatini ya'ni nima uchun birinchi yaqin qarindoshlarni ogohlantirilyapti sababi bu qarindoshlaridan boshqalarni tamasini kesish uchun mana u kishi shirkda ulardan ajralganligini ya'ni nima demoqchilar masalan hozir birovga borib brog, mushuksan kofirsan desangiz ha mushrik kofir bo'lib qolibmizda biz deydi o'zingnikichi o'zingniki o'zingni ham amakilaringni tog'alaringni shunaqa deysanmi deydi ana -an shunda agar o'zlarini amaki tog'larini ham hammasin rasulullm ogohlantirib qo'ygan bo'lsalar ular iymon keltirmagan bo'lsa qo'rqmay ayta oladilar ha ularni ham chaqirdim da'vatga ular ham iymon keltirmadi ular ham mushrik men hech o'zimni qarindoshimni oppoq deb sizlarni qora demayman ana shu illat uchun birinchi o'zingiznikiga hujjat qoyim qiling toki ta chetdagilar tamaa qilmasin ha bizni sen mushrikka chiqarib o'zingnikichi o'zingniki unda de. demasin hozir ham ko'p shunaqa illat borda odamlarda o'zicha shu tomondan sizni tutmoqchi bo'ladi masalan aytadiki kofir kofir deysan o'zingning kichi deydi amaking namoz o'qimaydi tog'ing namoz o'qimaydi u ham kofirmi deydi endi nima farqi bor u meni amakim tog'amligi ana shu uchun muttaham bo'lib qolmasligi uchun birinchi o'rinda men oshularga aytib hujjat qoyim qilgan bo'lishim kerak ana shu bitta illat bu ham nima uchun o'zingiznikidan boshlang deyapti mana bu bildirmaydi rasulullohni da'vatlari qavmiga xosligini ya'ni hech kim aytmasinki bu demak mana islom u qurayishga kelgan faqat deb demoqchi yahudiylar ham shunaqa aldandida rasulullohni payg'ambar deb bilaredi masihiylar ham bilardi rasululloh ai payg'ambar deb nimaga ergashishmadi mana qur'onda ham aytganku u kishi qarindoshlariga payg'ambar deydi olloh nima deyapti qur'onda anzir aqrobin yaqiningizdagilarni de ogohlantiring deyapti biz uzoqmiz u kishidan deydi ana shunga javob berib ketyaptiki hozir hech bunaqa ma'no chiqmaydi oyatdan ya'ni begonalar sizga ergashishi shart emas yaqinlaringiz ergashsa bo'ldi degan ma'no chiqmaydi faqat birinchi o'rinda o'sha yaqiningizdan boshlang degan bir buyruq qilinyapti ya'ni chunki bundan keyin mana umumiy ogohlantirish butun olamlarga u kishini ogohlantiruvchi qilib jo'natilnganligiga oyatlar keldikudedilil quraysh demadi masalan olamlarga sizni rahmat qilib jo'natganmiz dedi olloh umumiy tarda yoki mana boshqa oyat butun insonlarga xushxabar beruvchi ogohlantiruvchi qilib sizni jo'natdik qurishga demadi yoki mana qul ya yuhannas, inni quliyay jamian dedilar keyinchalik ayting ey odamlar men sizlarni hammalaringni ollohni rasuliman ana bunaqangi yuqoridagi mu qalbida marazi borlar shu islomni o'zidan sohit qilish uchun hujjat qiladida aslida esa mana bunaqangi muhkam oyatlar turibdi hammaga u kishi rasul ekanligiga dalolat qiladi shuna qilib bir mavzu tushunarlik mana ikkinchi mavzuga o'tamiz payg'ambarimiz bunga bo'ysunib qarindoshlarini chiqib ogohlantirdilar qarindoshlari deganda quraish qabilalari nazarda tutilgandi bu robboniy buyruqni rasululloh ijro qildilar imom muslimda hadis keladi abu hurro roziyallohu anhudan mana shu oyat tushganda yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring deganda degana rasululohqurayhi chaqirganlar hamma jamlangan nima bo'lyaptiekan deb umumiy tarzda xos tarzda hammani bitta bitta chaqirib chiqqanlar ey falonchi siz ham chiqing deb keyin qabilalarga umumiy ey falon qabila sizlar ham kelinglar deb hammani chaqirdilar va aytdilar ey bani kab Ka dedilar ibn luay o'zlaringni jahannamdan qutqaringlar ey bani murra kab murkao'zlaringni jahannamdan qutqaringlar ey banu abdushams har bir qabilalarda aytib chiqyaptilar mana o'zlaringni jahannamdan qutqaringlar ey bani abdumanof o'zlaringni jahannamdan qutqaringlar ey bani hoshim o'zlarini yaqin qabiralarini o'zlaringni jahannamdan qutqaringlar undan ham keyin xoslayaptilar ey bani abdul muttolib o'zlaringni jahannamdan qutqaringlar keyin undan ham xoslab ey fotima o'zingni jahannamdan qutqar men sizlarga hech ollohni oldida biror narsaga molik emasman dedilar lekin sizlarni siylay rahmlaring bor men bilan bi uni suv bilan suvligicha saqlab aloqa qilaman deganlar nima degani bu ya'ni uni suvini quritmayman rishtani uzmayman degani biz qarindoshmiz qarang qanaqa hikmat bilan davat qilyaptilar bu o'sha qarindoshlik uchun sizlarga men ilnyapman birinchi shu narsani va agarchi bunga iymon keltirmasanglar ham baribir sinlarni rahni uzmayman qo'rqmanglar lekin sizlarga ilinyapman demoqchilar degani sida degani asiluha rahmni qattiq e, sizlarga e, men bog'layman baribir deganlar ya'ni garchi iymon keltirmasalar ham ya'ni qarindoshchilikda yani, gap yo'q degani bu qarindoshiligimizda ya'ni hech qanaqa gap yo'q men u sizlardan baribir lekin yomonlikni daf qilolmayman olloh sizlarga agar bir yomonlikni istasa deganlar va sizlarni qarindoshligimiz bor boro'rtalaringizda biz bilan va shuni biz bog'laymiz deganlar al bilal degani asli suv degani uha bi bilaliha degani ya'ni shuni suvligicha qoldiraman quritmayman deganida de. <laughs> bir narsa suvlik bo'lib turibdi desa bu ya'ni qurmagan deganiku sselirahni quritmayman degan ma'no bor mana bu ogohlantirish qurishga umumiy bo'ldi va xos qarindoshlariga ham xoslab ogohlantirdilar mana boshqa bir oyatda keladi ey fotima bin muhammad ey sofiya abdul muttolib mana ammalari ey banu abdul muttolib deganlar men sizlarga biror narsaga molik emasman lekin molimdan nima so'rasanglar xohlaganini so'raveringlar ya'ni qizg'anmayman deyaptilar man dunyodan hech narsani nima so'rasanglar beraman faqat men sizlarga ollohni oldida hech narsaga molik emasman deganlar shundan keyin qattiq ozor boshlandi qurashdan mana oshkor da'vat bo'lgandan keyin bo'lar ekan buni iloji yo'q ya'ni ozor aylanib o'tib bo'lmaydi rasululloh alayhi vasallamga ham bo'lgan boshqalarga bitr tariqa alo bo'ladi oshkor da'vat qilgandan keyin ozor bo'ladi baribir hrasululloh i da'vatlaridan to'sish boshlandi va o'zlarini o'sha yaqinlaridan ozor boshlandi mana amakilari abu tolib abu lahab va uning xotini umujamil rasululloh alalamga eng ozor bergan kishilarni ichidan birinchilardan bo'ladi mana bu abu lahabni ozorlari va odamlarni davatdan to'sishligi uchun keyin mana hattoki bir uni la'natlab sura tushdi to'sganligi uchun yani, rasululloh salllohu alayhi vassalam odamlarni umumiy ogohlantirdilar qarindoshlarni ogohlantirdilar yani, payg'ambarimiz sofo tepaligiga chiqib nido qildilar ey banu fehr vey banu abdi banu adi dedilar qushni hamma qabilalarni chaqirdilar hatto rasulullohni oldida jamlanishdi shunda abu lahab ham keldi va qurayshni qabilalari ham keldi rasululloh ularga qarab aytdilar aytinglar agar sizlarga men hozir dushman sizlarni bosib kelyapti shu tongda keladi yoki kechqurun bosib keladi desam meni tasdiqlaysizlarmi dedilar bir rivoyatda agar shu vodiyning orqasida otliqlar bostirib kelyapti desam menga ishonasizlarmi dedilar odamlar ha dedi senda hech yolg'onni uchratmaganmiz ishonamiz shunda rasululloh aytdilarki men sizlarni qattiq azobdan ogohlantiraman ya'ni qiyomat azobidan xuddi shunday bosib kelyapti qiyomat ham deganlarda Mana, birinchi rasululloh alohualayhi vasallam ulardan iqror ololdilar <laughs> qarang o'zlari tan oldi hech yolg'on uchratishmagan endi ularni bo'yniga qo'ydilar mana uchratmagan bo'lsanglar <laughs> endi ishoninglar <laughs> mana dedilar <laughs> endi demak ishonmagani kibrdan boshqa narsa emas ekan o'zi aytdi chunki hozirgina rost aytayapti, rost aytasan sen dedi endi oxirida esa ishonmayapti abu lahab shunda tabballak dedi ha o'lib ketgur shu uchun jamlaganmiding yana bizni yana o'sha gapmi deganda olloh azvjalla ana bunga rad qilib bitta sura tushirdi tabbata degan yani, ko'rib turibsizki bu din qurayshni dini emas millatchilik dini emas aks holda millatchilik dini bo'lganda rasululloh sallallohu alayhi vassallamni amakilari bo'lgan abu tolibni la'natlab bitta sura e, ya yani, abu, abu lahabni la'natlab bitta sura tusharmidi qarang agar bu faqat qurayshga kelgan bo'lganda demak hech qanaqangi millatchilikni dini emas bu aksincha usalmonil forsiy mana forsdan kelgan uni maqtab oyat tushdi o'shalarga tegishlik, forsliklarga lekin rasulullohni amakisi bo'lgan abu lahabni qarg'ab sura tushdi mana qarang demak bu arablarda din emas bu arabni la'natlayapti la'natlayaptida joyi kelganda forsliklar maqtayapti kerak bo'lsa Qayda maqtadi forsliklarni desangiz haligi oyatni bihim. hali u sahobalardan keyin keladigan ularga hali yetmagan zotlar bor deganda kim ular deb sahobalar so'ragan rasululloh forsiyni ko'rsatib mana shular deganlar tushunarlimi demak forsdan bo'layotganlarni mana maqtayapti qur'on arabni bo'lsa qarg'ayapti hech qachon demak bu din arablarni dini emas faqat bu rasulullohga ozori ko'p edi mazxara qiladi rasul haqoratlardi dinlarini ustidan kular edi va odamlarni rasulullohni da'vatlaridan to'sardi rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlar jamlanadigan joylarga qabilalarga islomga da'vat qilish uchun chiqsalar abu lahab ham rasululloh ortlaridan chiqardi odamlarni da'vatdan to'sib yurardi qarang qilgan ishi yo'qdek qadamma qadam rasulullohni orqasidan yurib rasulullohga buxton qilardi yolg'on to'qirdi mana imom ahmadda keladi robiya obbod aytganlar bu kishi aslida johiliyatda yashagan keyinchalik islomga kirganlar men o'sha johiliyatda zil majoz bozorida rasululloh sall alayhi vasallamni ko'rgandim ey odamlar la ilaha illalloh deylar najot topasizlar deb yurardilar bozorlarda qarang odamlar u kishini atrofiga jamlangan va ortlaridan bo'lsa abu lahab odamlarga qarab bu dindan qaytgan yolg'onchi bu deb rasulullohni haqoratlab yurardi izma iz rasululloh davat qilib yursalar orqalaridan ana shunaqangi qilib quvib yuribdi endi rasulullohga qanaqa og'ir og'irb botganitasavvr qilaveringlar o'zlarini eng yaqinlari amakilari ana shunaqa qilib u meni jiyanim bu men o'zim yaxshi bilaman buni kimligini bekorni aytdi bu deb yomonlab yuribdi tabiiyki odamlarda shunaqa fikr keladiki ha o'zini amakisi yomonlab yuribdi demak yolg'onchi ekan degan fikr keladi to'g'rimi lekin bu narsadan inson chalg'imasligi kerak ekan rasululloh yolg'onchi degan bilan abu lahab bugun qarang o'zi mana tarixda la'natlanib yuribdi hech rasululloh yolg'onchi bo'lib qolmadilar u yolg'onchi degani bilan shuning uchun ham bunga chalg'imaslik kerak rasululloh ham bunga umuman chalg'imaganlar o'zlarini ishlarini qilganlar endi o'z navbatida mana bozorlarga borib da'vat qilib yuribdilar shuning uchun ham bugungi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarda odamlar g'ij g'ij bo'layotgan joylar bo'ladi guruhlar dunyoviy guruhlar bo'lsa ham masalan u e, savdo sotiq guruppalari bo'ladi masalan yoki mana bunaqangi haligi qo'shiq eshitib yotganlar guruhlari kino ko'rib yotganlar guruhlari ana o'shalarga kirib dinni haligi birdan nimadan boshlamang tog'utdan umuman olganda ollohni tanitishga tegishlik bo'lgan darslarni tashlab tashlab chiqish kerak mayli sizni haydab yuborsin mana abu ahab rasulullohni orqasidan tushib toshbon qilib haydagandek lekin ish qilib qolasiz haydasa alhamdulillah bugun rasululloh toshbon qilib haydagandek haydalinmaysizku to'g'rimi juda bo'lsa bloklab tashlaysizda siz shu nimadir shu yerda tashlab qo'yganingiz qoladi ho'p o'chirib tashlasa ham keyin sizdan bir davat qilganingiz qoladi ana o'shanaqan joylarga tashlab chiqish kerak yana aytyapmiz ularni albatta saviyasini nobatga olib birdan tov'utdan boshlamang yoki jihoddan avtomatik ko'targan bir da'vat tashlamang umuman olganda o'zi dunyoga nimaga kelganligini maqsadini unga tushuntiradigan oxiratni unga bir tanitadigan ollohni tanitadigan bir darslardan tashlab tashlab chiqish kerak rasululloh ham shuning uchun mana bozorda odamlar gavjumligidan foydalanib masaan o'zini ishini qilib yuribdi bozorda ehtimol aroq sotayotgan bo'lishi ham mumkin lekin o'sha yerda borib gavjumlikdan foydalanib kelar da'vatni va yana imo muhamad rivoyat qiladilar robiabbodan payg'abarmizalayhi vasallam qabilalarni ortdan quvib islomga da'vat qilib yurardilar rasulullohni orqasidan bo'lsa abu lahab qabialarni oldida turibolib ya'ni ularni to'sardi demoqchi rasululloh men ollohni sizlarga rasuliman sizlarni olloh buyuryapti yoki men sizlarga buyuraman ollohga ibodat qilinglar unga hech narsani shirk keltirmanglar meni tasdiqlanglar va meni himoya qilinglar men toki ollohni da'vatini yetkazay desalar rasululloh gaplarini tugatishlaridan orqasidan abu lahab ey banu paloncha bu sizlardan lot uzodan voz kechishlaringni istayapti buni gapiga quloq solmanglar eshitmanglar buni gapini deb yurardi qarang bu buyoqda haligi aytyapmizku bugungi kunda ey bittang unday deysan bittang bunday deysan deydigan odamlar go'yoki ular shu kunga tushib qolgandek tasavvur qiling siz agar rasululloh alayhi vasallam zamonida yashaganingizda mana o'koz bozoridasiz yoki zilmajoz bozoridasiz rasululloh chiqib menga ergash deyaptilar men rosguyman deyaptilar abu lahab chiqyapti bekorna aytdi men o'zimni jiyanimni yaxshi bilaman ergashmanglar bu deyapti nima kuyga tushardingiz ey jonga tegding bittang unday deysan bittang bunday deysan deb mushrik bo'lib yuraverarmidingiz bundan siz o'tayotganingiz yo'q faqat bu imtihondan sahobalar ham ana shu imtihondan o'tib islomga kirgan men ha deyman chiq'adida orqamdan bittasi yo'q bekorni aytibdi deydi men rost deyman u yolg'on deydi ey jonga tegding hammang deydi a u o'zi dunyo shu rasululloh zamonida ham shu dunyo o'zicha h sahobiy bo'lgisi keladi lekin mana sahobiy bo'lsangiz ham ana shunaqa imtihondan o'tgan bo'lardiz bittasi bunday deydi bittasi bunday deydi uni gapini yolg'on deb turadi yolg'on deb turadi sizni ishingiz nima aqlni ishlatib bunday bir ozroq dunyoni chetga qo'yib oxiratga qarab ana shu bilan keyin siz topasiz haqiqatni hamma o'tgan bu imtihondan ho'p siz aytsangizki ha unda islom bilan kufrni o'rtasida edi bu to'polon hozir sizlar bu islomni ichida qilib yotibsizlarku to'polonni desangiz agar islomni ichidagi fiqqiy masalalarda to'polon bo'lsa bu ayting mayli bitang unday deysan bitta bunday deysan deng lekin o'sha ham baribir to'g'ri bo'lmaydi sabab chunki bittang unday deysang bittang bunday deysan deyilganda hech kim sizni bittasiga ki ergashishga majburlamaydi bittasiga ergashib ketaverasiz hech oxiratsiz masalalarda ixtilof qadimdan bo'lgan sahobalar o'rtasidan bo'lgan lekin endi aqidaviy masalada bo'layotgan bo'lsa bu hammamiz hozir biz musulmonmizku rasulullohga ergashgan degan narsa aqidaviy masalada ixtilof bo'layotgan bo'lsa tavhidda baribir bu uzr bo'lmaydi sabab rasululloh alayhi vasallam kelib mana makkaga da'vat qilgan paytda quraysh o'zi kimni aqidasida edi o'zlarini fikri bo'yicha ibrohim dedi o'zlarini ular rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim millatidaman dedilar rasululloh vasallam ibrohim millatidaman dedilar demak xuddi shu hozirgi gapni o'zi men ham mana rasululloh alayhilmga ergashganman deyman yoki men adashgam deyayotgan bittasi aqidadan adashgan u ham o'zi raul millatidaman deydi xuddiki mana rasulullohm zamonida qurash chiqib bizmiz asli ibrohimga ergashgan derdi rasulullohm chiqib asli bizmiz ibrohimga ergashgan derdi a shuni ichidan kim haqiqiy ibrohimga ergashganligini topish kerak bo'ldimi sahobalarga a xuddi shunday hozir ham hamma aytadi o'zi men rasulullohga ergashganman deydi e ishi nima ekan odamni ana shu haqiqiy ergashganlarni shuni ichidan topish bu imtihondan o'tish kerak ya'ni va xotini ummu jamil bo'lsa abu lahabni xotini bu ham rasulullohga adovati qattiq edi rasulullohni yo'llarida tikan tashlardi va eshiklarini oldiga najosatlar tashlab ketar edi bir marta rasululloh sollallohu alayhi ah vasallam o'tirsalar masjidda kabani oldida haligi xotin kelgan qo'lida tosh ko'tarib rasulullohga qarab otmoqchi bo'lgan nafratini qarangda ayol kishiga kim qo'yibdi masalan buni endi nafrat ana shunaqa lekin olloh taolo ko'zini burib qo'ygan u xotinni ko'rmagan kelib o'tiribdilar ko'rmagan va endi qalb ko'rligi uchun haqiqiy kozini ham ko'r qilib qo'yganda mana u so... rasulullohni qilib qo'ygan Man rasulullohga mana shunaqangi adovati borligi uchun olloh uni ham eriga sherik qilib unga ham erga qo'shib mana tahdid qilib sura tushirdi tabbatia abilahabin vatab surasi va murato deb xotinini ham unga sherik qilib mana ana shu ahkom unga tushdi mana ho'p shunday qilib bu qissa davom etadi inshaalloh kelasi darsda shu joyidan davom ettiramiz allohu aam